Hey, hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan grammatika yoki bo'lmasa ingliz tilini nuldan o'rganish bo'yicha darslik ko'rmaymiz. Bugun kommentariyalarga javob berishga qaror qildim. Nega? Chunki men sobshestvada bundan bir necha kun oldin apros, ya'ni so'rovnoma o'tkazgandim. So'rovnoma natijasi bo'yicha 80% dan yuqori odam kommentariyadagi savollarga javob berishimga ovoz beribdi va undan tashqari menga juda ko'pchilik savol bilan murojaat qiladi Telegram orqali, kommentariyalarda yozishadi, lekin ba'zida juda ko'p odam yozganda men javob qaytara olmay qolishim mumkin. Ayniqsa u juda ko'p ko'rilgan videolarimda, lekin juda kam ko'rilgan videolarimda savol kelib qolsa, ularga javob beraman. Ну, shu paytgacha men hali English Focus YouTube kanalida umuman kommentariyalarga javob bermaganman. Video qilib, mana shunaqa rubrikada kelinglar, mana shuni odatga aylantiramiz. Ya'ni hech bo'lmaganda bir haftada bir marta mana shunaqa kommentariyadagi savollarga javob beradigan bitta rubrika qilamiz. Agar sizga qanaqadir savollaringiz bo'lsa, ingliz tilini o'rganish bo'yicha yoki bo'lmasa boshqa narsalar bo'yicha, albatta kommentariyada o'zingizni savollaringizni qoldirsangiz, men albatta agar o'sha savol o'rinli bo'lsa va qiziqarli bo'lsa, shu video qilib javob beraman. O'shancha videoni oxirigacha ko'ring. Do'stlar, men hozir mana o'zimizni English Focus YouTube kanalidaman. Hozir mana qarab o'tiribman, qarasam 4-ta, 5-ta o'sha videoyimizni qanaqadir ko'rinishi bir xil bo'lib qopti. Qanaqadir nima deydi, boshqacharoq, noodatiy. Menga yoqdi lekin. Sizlarga ham yoqdimi? Xo'sh, men pastga tushyapman. Booknomic kitobi haqida 6 oyda grammatika va so'z o'tlash degan videoyimizda juda ko'p kommentariya bo'lgan. 400 tadan oshiq kommentariya, prem juda ko'p. Kelinglar mana shu videoni tanlaymiz va dangasalikdan qutulish degan video chiqargan ekanman. Nega til o'rganish muhim? 30 kunda speakingda 5 usul bilan. Kelinglar mana mana shu Booknomic 30 kunda speaking 5 usul bilan degan video va ingliz tilini noldan o'rganish haqida 3 videoga kommentariyalarni ochib, qiziq kommentariya bo'lsa, o'shalarga javob qaytaraman. Bo'lsa boshladik. Xo'sh. Booknomic. Booknomic jon. Bir tinga arzimaydigan Booknomic. Uzr. Uzrostan shunaqa, men fikrim. Xo'sh, Booknomic haqida fikrlar. Aka, hammani o'ziga bog'li, qiynalib pul yig'ib olganlar o'qishim shart deb o'zini majburlab bo'lsa ham o'qiydi deb javob beribdi. Kimdir Top Music degan akkaunt egasi. Ha, qiynalib mana shu ertalabdan kechgacha qiynalib pul yig'ib, farroshlik qilib odamlar bolalarini o'qitaman deb pul yig'ib olib beryapti o'sha kitobni. Lekin u kitob umuman til o'rganish standartlariga umuman mos emas, to'g'ri kelmaydi va 6 oyda natijaga erishgan odamni men eshitganim yo'q umuman shu Booknomic bo'yicha. O'shaning uchun men hech kimga tavsiya qilmayman bu kitobni sotib olish. Hech kimga men tavsiya qilmayman. Oldingi videomda agar mabodo gapirib qo'ygan bo'lsam, o'sha bunaqa yo'li bor, bunaqa yo'li bor, xohlasiz buni tanlang, xohlasiz buni tanlang degan bo'lsam ham, hozir umuman tavsiya qilmayman Booknomic kitobini. Chunki Booknomic kitobini muallifi aynan muallif. O'sha muallifi ingliz tilini bilmaydi o'zi. Muallif yozilgan joyda. Kunuz video chiqargan edi, ko'rdim. Bir ko'ringlar agar qiziqsangizlar. Ingliz tilini o'rganish uchun oson bo'lgan programmalar haqida video chiqaring. Vo, juda zo'r fikr, juda zo'r fikr. Ingliz tilini o'rganish bo'yicha ilovalar, programmalar. Men albatta men izlanaman bu bo'yicha, albatta sizlarga video chiqaraman. Noldan o'rganuvchilar uchun nimani maslahat berasiz? Ingliz tilini nolan o'rganuvchilarga birinchi o'rinda meni kanalimni ko'rish maslahat beraman, chunki bizda shunaqa rubrika boshlandi, ya'ni noldan o'rganish bo'yicha. Birinchidan, ikkinchidan siz repetitorga borishingiz mumkin, agar pulingiz bo'lsa, repetitorga borib, noldan guruhga qo'shilib o'rgansangiz bo'ladi, yaxshiroq o'quv markaziga borib. Uchinchi yo'li bu o'zingiz mustaqil o'rganish. Mustaqil uzr. Mustaqil o'rganishga har xil kitoblar bor. Men mana mana shu tepada qoldiraman. Ingliz tilini mustaqil o'rganish bo'yicha kitoblar deb video chiqargandim. Kirib ko'rsangiz, o'sha yerda sizga maslahatlar bor.
Rahmat ochiq va foydali fikrlaringiz uchun. Menimcha buni o'rgansa bo'ladi, chunki faqat ruslar va inglizlar orasida 6 oy yursangiz to'liq bo'lmasa ham gaplashishni o'rgana olasiz. Bu gapingiz to'g'ri. Awesome nature. Bu gapingiz to'g'ri albatta. 6 oy ingliz yo rus oldida yursangiz, sizda qanaqadir o'zgarish bo'ladi, chunki siz haqiqiy ingliz, haqiqiy til egalari bilan birga yuribsiz. Birga yurib, ular bilan muloqot qilasiz. Ularning haqiqiy aksentini, ya'ni haqiqiy o'sha ingliz tilida ravon gapirishini eshityapsiz quloqingiz bilan. Haqiqiy eshityapsiz. Bu yerda Buknomi kitobida o'zbeklar o'qib bergan, o'sha audiolarni eshittirish qilib bergan. O'zbeklar o'zi yozgan audioni. Talaffuz o'zbekcha tushunasizmi? U inglizcha emas. O'shaning uchun foydasi yo'q. Rostakam Angliyaga boring, Londonga boring. Rostakam Londonga borib o'rganing. Undan men 6 oy shu yurganingizdan keyin men nima deydi, kakshlik eta olmayman, bemalol inglizcha gapirasiz deb. Aka, onlayn darslar berib boring aka. Mana berib boryapmiz-ku Dubai. Ha, bu kitobdan speaking va listening rivojlantirsa bo'ladi va mening speakingim ancha rivojlandi. Asosiysi sabr. O'qdi, ancha rivojlanibdi. Agar Kamol Xo'jamov bizani ko'rayotgan bo'lsangiz, Telegramdan menga bir chiroyli ingliz tilida gapirib, ingliz tilida muomala qilib yuboring. Ko'ringlar qanchalik rivojlanibdi. Xo'sh, speak eng mobil ilovasi orqali o'rgansa bo'ladimi? Ha, men eshitdim. Shunaqa mobil ilova chiqibdi. Ko'pchilik nima deydi? Masha umuman YouTube'da, Instagram'da shov-shuv bo'lganiga shu ilova, mobil ilova chiqqanda men hayron bo'ldim. Nima ekan o'zi deb skachatam qildim. Ichiga kirib ko'rdim. Kirib ko'rgan edim. Hali menimcha bu mobil ilova to'liq ishlanmagan. Hali ham razrabotka qilinmoqda. Hali ham o'zi shunda ishlanmoqda bu narsa. Faqat elementary bo'limi bor ekan. Elementary deb 99 ming so'm deb yozib qo'yishgan ekan. Men nazarimda hali bu ilova to'liq shakllanib bo'lmagan. Hali ham bu o'zining ustida ishlayapti. Ya'ni o'sha nima deydi, rivojlanish ustida ketyapti bu. Bu mobil ilovani yaratgan insonni bilmadim, lekin uni targ'ib qilayotgan insonni bilaman, taniyman, yaxshi inson. Lekin nima deydi? Men hali u haqda hech qanaqa ma'lumot sizlarga bera olmayman. Ya'ni tavsiya ham qila olmayman, tavsiya qila olmayman ham, qila olmayman ham, to'g'risi hech narsa deya olmayman. Uni yomon ham deya olmayman. Uni yomon ham deya olmayman, chunki hali o'zim bilmayman uni. Ochib ko'rdim, lekin hali to'liq shakllanmagan. Balkim keyin to'liq shakllanmagan degani faqat elementary turibdi-da, o'tdi. Elementary deb 99 ming so'm yozib qo'yishgan. Qolgan ruvillar chiqmayapti. Balkim men hali sotib olmaganim uchun qolgan ruvillar chiqmagandir. Lekin o'zi aslida o'sha siz agar darajada bo'lsangiz, siz chiqib kelish kerak, lekin chiqmadi. Qisqasi shunaqa davom ettiramiz. Xo'p. Men yomonlamayman speaking. Aytib qo'yaman, men yomonlamayman. Endi mana qiladiganlar bo'lardi, bir kommentariyada yozib deganlar. Xo'p, ajoyib, har doim yaxshi fikrlar bildirasiz. Xo'p, bilaman shunaqaligini. Buknomi soqqa qo'yotdi. Narxini ko'rdinglarmi? Farhadjon soqqa qo'yotdi. Xo'sh, kelinglar endi Buknomini yig'ishtiramiz-da. Endi boshqa narsaga o'tamiz. Ya'ni boshqa videoga. Mana 30 kun ingliz tilida gapirishni o'rganish, 30 kunda 5 usul. Mana shu videoni ochdim. 130 tadan shu kommentariya bor. Ko'pchilik challenge'ga qo'shildim deb yozgan. 30 kun davomida speakingiz rivojlantirish bo'yicha men maslahat berganman. Ko'pchilik challenge'ga qo'shilibdi. Zamonlar haqida video chiqaring, Umid Rahmatov. Albatta chiqaraman, xudo xohlasa. Faqat sabr qilish kerak. Zamonlar haqida bo'ladi video. Albatta bo'ladi. Bu endi ingliz tilidan o'rganish bo'yicha ketyapti-yu, o'sha videolarimizdan orasida chiqadi. Islom Karimov: "Bolar ekan, sodda oson qilib tushuntirish, baraka toping. Foydali videolar davomli bo'lsin. Iltimos, listening uchun ham shunaqa sodda va samarali usulni o'rgating. Rahmat." Islom Karimov, rahmat sizga. Albatta listeningni oshirish bo'yicha ham videolar chiqadi. Xo'sh. Just I love that learning style, that's cool. Right now I'm trying to do this. Keep going, bro, you're amazing. Thank you very much. Muhammad Akhi, Aksi word. Shunaqa. Assalomu alaykum, men bugun qo'shildim. Xo'p, ko'pchilik, oh, Buknomi musor, prosto biznes. Bahriddin Bahriyev, zo'r gapiribdilar. Xo'sh, useful advice for me, thank you very much. Ko'pchilik qo'shildim deb yozgan.
Shustri Dead savol qoldiribdilar. Ismlari zo'r ekan. Assalomu alaykum. Juda ham yaxshi maslahatlar, lekin men misol uchun bir kinoni ko'rdim. Notanish so'zlarini yozib, kinodagi barcha notanish so'zlarni yodlab oldim. Lekin inglizlar juda tez gapiradi va talaffuzi ham umuman boshqacha. Inglizcha kinoni qanday tushunish mumkin? Javob uchun oldindan rahmat. Juda zo'r savol. Ko'pchiligi foydali bo'ladi. Menimcha bu savolga beradigan javobim, bular aytayotganlar, ingliz tilidagi o'sha kinolarni men ko'raman va u kinolarni so'zlarini yozib olishga harakat qilaman, yangi so'zlarni. Bu juda ajoyib. Ya'ni kinolarda uchrayotgan so'zlarni yozib borish. Lekin gap so'zdan tashqari gapni ham tushunish kerak kinoda. O'sha tekida subtitle bo'ladi, bilasizmi? Tekida subtitr chiqadi. Ya'ni qora yozuvlarda. Pauza bilan kinoni ko'rsangiz, misol uchun 1 minutlik joyini ko'rganingiz o'zida ham 1 minut o'zida juda ko'p so'zlar chiqadi. Ya'ni pauza qilsangiz, ko'p so'zlar chiqadi. Siz harakat qiling, so'z bilan birgalikda gapni tushunishga. Chunki so'z o'zini tushunganingiz bilan gapni tushunmasangiz qanaqadir g'alati bo'ladi. O'shaning uchun pauza qilish kerak. So'z, yangi so'zlarni aniqlab chiqish kerak-da, tarjimasini o'z bilasizlar, ingliz tilida juda ko'p so'zlar bor. Bitta so'z juda ko'p ma'no beradi. O'shaning uchun lug'atingizga qarab, qaysi ma'no to'g'ri kelishini aniqlab olib, bitta so'zning ma'nosini tushunishga harakat qiling, to'g'risi. O'shanda kinoni ham tushunib ketasiz. To'g'ri, inglizlar juda tez gapiradi. Ularni tushunish juda ham qiyin. Ba'zida men ham, misol uchun, American English boshqacharoq bir qanaqadir juda qiyinroq versiyadagi kinolarni ko'rsam, juda tez gapirganda men ham ba'zi frazalarni anglamay qolaman. Bu tabiiy holat. Chunki biz ham misol uchun o'zbek tilida kino ko'rsak, tez gapirsa qanaqadir tushunmay qolasiz. O'shaning uchun bu til tez gapirganda hamma ham tushunmaydi. Bu tabiiy holat. Lekin harakat qilish kerak, sekinlashtirib ko'rishga. O'sha yerda sekinlashtirib ko'radigan versiyalari ham bo'lishi kerak shu kino. Ya'ni tegida o'sha nastroykadan to'g'rilasa bo'ladi. Yoki bo'lmasam, tegida subtitr bilan, pauza bilan ko'rasiz, lekin uni boshlanishda shunaqa bo'ladi. Xo'p, davom ettiramiz. 30 kunda speaking o'zingizda sinab ko'rgansiz-bi deb yozishibdi Turan. Ha, sinab ko'rganman. Albatta, o'zim 30 kun davomida mana mana shunaqa mavzularga gapirishga harakat qilganman. Bu meni speaking menga rivojlantirgan. O'shaning uchun men maslahat berganman. Men beradigan tavsiyalarni hammasi men o'zim mana tajribadan o'tkazgan narsalarimni sizlarga maslahat beraman. O'zimdan o'zim qattandir informatsiyani olib maslahat bermayman. O'shaning uchun mana to'g'ri tushunasizlar. U meni boshqacha inson deb o'ylamanglar. To'g'rirog'i informatsiya o'g'irlab bizga ko'rsatadigan deb o'ylamanglar. Xo'sh. Ora bu buknomi oppan. Bahodir 38. Endi nima ham derdi? O'qing buknomini ham, yordam berib qolar balkim. Okay, 30 kunda maksimal inglizni o'rganib bo'lmaydi. Voy. Erkin Znatullayev, gapingiz to'g'ri, Erkin Znatullayev. 30 kunda maksimal ingliz tilini o'rganib bo'lmaydi. Lekin videoni oxirigacha ko'rmayapsiz-da, ingliz tilini noldan o'rganish, 30 kunda o'rganib qolasiz demaganman. Men shunchaki 30 kunlik challenge e'lon qilganman. Buni ko'pchilik noto'g'ri tushundi. Ba'zilar, ya'ni ko'pchilik emas, ba'zi tushungan tushundi, tushunmagan tushunmadi. 30 kunlik challenge siz o'zingiz intizom o'rnatishingiz uchun, o'zi odatlarni shakllantirishga ham disiplina kerak, ya'ni intizom kerak. O'zingizga shunaqa intizom qo'yib olsangiz, ya'ni disiplina qo'yib olsangiz, har kuni qaysir vaqt, yarim soatmi, 1 soatmi ingliz tili bilan shug'ullanaman, ya'ni ingliz tilida gapiraman men. Harakat qilsangiz 30 kun davomida bu odatga aylanadi. Tushunasizmi? 30 kun. Bu yerda mantiqni tushunish kerak. Men bu yerda 30 kun inglizni o'rganib qolasiz demaganman men. 30 kundan 90 kungacha harakat qiling, o'shanda sizga o'qituvchi kerak bo'lmaydi deganman. Bu gapim to'g'ri, lekin bu yerda ham ma'no bor. 90 kungacha 90 kun o'qing, 90 kun shuni harakat qiling. Siz nima deydi, uni tushunib yetasiz. Ingliz tilini o'rganish uchun o'qituvchi ham ba'zida kerak bo'lmasligini, ya'ni hammasi o'zingizga bog'liqligini tushunib yetasiz degan ma'noda gapirganman. Uni siz o'qituvchiga bormasdan o'zingiz mustaqil o'rgana olasiz. Bu narsani tushunib yetasiz. Mana shuni men nazarda tutganman. O'shaning uchun 30 kunda o'rganib qolar ekanman deb o'ylamang bu videoni ko'rib. Bu challenge shunchaki. Challenge o'zingizni shunga majbur qilish, ya'ni 30 kun o'zingizni qiynash, o'z ingliz tilida gapirishga harakat qilish. To'g'risida tushunishga harakat qilish kerak. O'shaning uchun video oxirigacha ko'rish kerak. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Juda ko'pchilik challenge'ga qabul qilinganini aytibdi. Endi oxirgi videolarimizga kiramiz. O'zi 15 minutdan oshdi, bilaman, video davom etyapti, lekin bu savollarga javob o'z shunaqa bo'ladi. Xo'p.
I've just finished Red Murphy. Can you advise me how I check my knowledge? Shahnoza Mahmudova. Ya'ni bu yerda so'rayaptilar, Murphyni qizilini tugatibdilar. Qanaqa maslahat, shu can you advise me? Maslahat bera olasizmi? Men qanaqa qilib o'zimni bilimimni tekshirsam bo'ladi? Agar qizil Murphyni tugatgan bo'lsangiz, Test Master degan narsa bor. Test Master kitob bu. Internetdan qidirsangiz ham tekin versiyasi chiqadi. Shu Test Masterga kiringda Именно o'sha Red Murphy'ni Urvinidagi testlarni ishlab ko'ring. Ana o'shanda siz o'zingizni qanchalik bilimingiz yaxshiligini bilib olasiz yoki boshqa testlar orqali tekshirsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Aka ingliz tilidan video darslar chiqaring iltimos. Jahongir Tog'izboy. Mana chiqaryapman-ku. Nugmonov Dilshod. Okay, speaking haqida resurslarga doir video chiqaring iltimos debdilar. Ya'ni resurs deganda bular menimcha kitoblarni nazarda tutyaptilar, speaking bo'yicha va undan tashqari boshqa narsalar. Maslahat chiqdi, advice chiqdi, o'sha 30 kunlik advice. O'zi o'sha 30 Nugmonov Dilshod, sizga men javob beraman. Agar siz speakingingizni rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, o'sha men aytgan metodni qiling, ya'ni o'sha 30 kunda 30 kunlik challenge o'zingizga qiling. O'shanda siz o'zingizda o'zgarish sezasiz, men bunga javob beraman. Agar albatta Men aytgan yo'l bilan qilsangiz, ya'ni o'sha hamma grammatika, fluency, vocabulary, pronunciation shularni hammasini tekshirsangiz, o'shanda natija bo'ladi. Men aytgan usul bilan qilsangiz, natija bo'ladi. Bo'lmasa bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmasa ham bo'ladi, boshqacha yo'l bilan qilsangiz bo'lmaydi. Boshqalar maslahat. Men o'zim maslahatimga o'zim javob bera olaman demoqchiman. Ingliz tilida qaysi kitobni o'qib speakingni oshirish mumkin? Rahmat va sevara. Aynan bitta kitobni, mana mana shu kitobni olib o'qisiz, ingliz tilini speakingingiz rivojlanib qoladi deb ayta olmayman va faqat kitob o'qib ingliz tilini speaking rivojlanadi deb ham aytmayman. Siz faqat o'qisangiz-u, lekin gapira olmasligingiz ham mumkin. O'shaning uchun practice qilish kerak. Ya'ni siz ham o'qishingiz kerak, ham eshitishingiz kerak, ham practice qilishingiz kerak, ya'ni gapirishga harakat qilishingiz kerak. O'sha speakingda. Hattoki o'zingiz fikrlaringizni yozing qog'ozga, writing qiling. Yangi so'z o'rgansiz, o'shalarga gaplar tuzing va undan keyin o'sha gaplarni speakingda qo'llashga harakat qiling. Ana shunda o'sish bo'ladi. Va old school challenge ham unutmang. Omad aka, videolaringizni kutamiz. Xo'p. Mabda savol bo'pti, savol emas, gap bo'pti to'g'rirog'i Mardanov. Akmal Fayziyevning kanalini yuritasiz, shundaymi? Ha. Akmal Fayziyevning YouTube kanallarini men shaxsan o'zim yuritaman. YouTube manager vazifasida. Telegram kanalingiz ssilkasini yozib yuboring, opisaniyada ssilka suruk o'tgan deyapti. Ha. Do'stlar, opisaniyada ssilka qoldirgan edim, o'sha ssilka eski ssilka ekan, ya'ni suruk o'tgan narsa bo'lib qopti yoki ssilka qanaqadir ashibka bo'lgan ssilka bilan. O'shaning uchun men Telegram kanalimizni publicga o'tkazib qo'ydim, ya'ni o'sha publichniga siz shunchaki poiskdan ham qidirib topsangiz bo'ladi. Shunchaki English Focus UZ deb qidirsangiz Telegramda bizani Telegram kanalimiz chiqadi va kirib obuna bo'lib qo'ysanglar, o'tda ham yangiliklar bo'lib turadi. Kitoblar ham tasharman balkim. Balkim. Bu postlar chiqarib turaman, audio xabarlar jo'natib turaman. Har kuni deyarli men o'tdaman. Ingliz tilini o'rgating, o'rgatyapman-ku. 2 kun bo'ldi chiqarmadingiz-ku. To'g'ri, 2 kun chiqarmadim. Assalomu alaykum, Telegram kanal linki bormi? Bor. Mana. Muknomi kitobini zakaz bersam bo'ladi. Bo'lmaydi. Xo'p. Do'stlar, o'ylaymanki, bu video siz uchun foydali bo'ldi. Zerikmadingiz degan umiddaman. Balkim zerikkandirsiz. Zerikkan bo'lsangiz, unda uzr so'rayman. Zerikmagan bo'lsangiz, yoqqan bo'lsa xursandman. Ertaga yana video chiqadi. Ertaga uje yana dars davom etadi. Mana shunaqa qilamiz, ya'ni har 3 kun mana qilmoqchiman. Men esa Alloh oldin ogohlantirib qo'yamiz, oldin bilishingiz uchun. 3 kun ketma-ket grammatikaviy narsa qo'yaman, ya'ni ingliz tilining grammatikasi bo'yicha 3 kun, har 3 kun. 3 kun ketma-ket. 3 kundan keyin 4-chi kuni vocabulary, ya'ni so'zlar bor-ku, yangi so'zlar. O'sha noldan boshlab o'rganish uchun so'zlar beraman. Vocabulary o'sha eng ko'p ishlatiladigan, ingliz tilida eng ko'p foydalaniladigan so'zlarni mavzulashtirib beraman. Masalan, uchun job, sports yoki bo'lmasa mana shunaqa alohida-alohida qilib mavzulashtirib so'zlar beraman va o'sha mavzularga men gaplar tuzib beraman. Sizlarni shu oldinglarda. Bu albatta bizani vocabularyimizni, ya'ni lug'atimizni ham rivojlantirishga foydasi tegadi deb o'ylayman. O'shaning uchun shunaqa qilmoqchiman. 3 kun именно o'sha grammatik mavzu, 4-chi kuni vocabulary, yana 3 kun grammatik mavzu va yana 4-chi kuni vocabulary va orada
reading, listening, writing, speaking ni rivojlantirish bo'yicha ham har xil maslahatlar, foydali videolar bo'lib qolishi mumkin. O'zi kanalimizda faqat ingliz tili-ku. Xullas, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsanglar va birinchi marta ko'rib turgan bo'lsanglar, albatta obuna bo'linglar. Mani shaxsiy YouTube kanalim bor, Farhod Hakimov degan. Unga ham bir qarab qo'yinglar, opisaniyada ssilka bor. Umuman olganda bugun video shundan iborat edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, bye bye.